Dam olish kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumoti. Azizlar, ushbu xabardan boshqalar ham xabardor bo'lish uchun bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Dam olish kunlari sovuq antisiklon ta'siri asta-sekin kuchsizlashadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Havo harorati asta-sekin ko'tariladi. 6-noyabr shanba kuni havo harorati kechasi 3 daraja sovuq. Kunduz kuni 6-11 daraja iliqni tashkil etadi. Yakshanba kuni kechasi 0-5 daraja iliqqacha, ba'zi joylarda esa 2 daraja sovuqqacha bo'lishi mumkin. Kunduz kuni 9-14 daraja iliqqacha isiydi. Sizlarga bugun yetkazmoqchi bo'lgan xabarimiz shu edi. Bizning kanaldan uzoqlashmang, kanalimizga obuna bo'lishga harakat qiling.